O'tirishimizga nima deysizlar mana? Jo'rabek aka, nima kulyapsiz mana? Ana. Mana endi sizlarga osonroq bo'ldi. Biz qaytamiz. Endi hammani ham javobi aniq. Poyezd yo'lda obdast. Mana poyezd tugadi mana. Endi yuramiz mana, ochiladi mana, yo'llar ochiladi. Buvayda tumanidan Pop shaharchasiga yetib keldik. Mana shu yerda baliq juda ham shirin deb Jo'rabek akam maqtadi mana. Oxir oqibat endi mana Ular yeymiz. Endi yeydi hozir. Mana Shohjahon ham yetib keldi. Assalomu Mana. alaykum, azizlar. Biz mana qaytga keldik, qaytga yetib keldik. Muhammadjon aytdimi? Hali aytib, sizlar bir bormaganlar ekan. Bobur Manzurga tashlab qo'yganmi? Sizlar bir baliqqa bormanglar ekanda. Voy, bir Beshta marta. история bitta joyga kelishdi. 55 история mizda baliqqa biz yetib keldik. Oxir oqibat. 69 история da ham baliq mavzusida ketayotgan bo'lamiz. Mana Mamirjon. Kelinglar. Xullas, Muhammadjon, Shohjahon, Jo'rabek akam, men, Mamirjon shu yerdamiz. Popda. O'tirishimizga nima deysizlar mana? Jo'rabek aka, nima kulyapsiz mana? Biz qayerdamiz? Biz bir nima yemay ekanda. Biz bir nima yeb ko'rmaylik ekanda. Biz qayerdamiz? Topinglar. Ana. Biz bir nima bir yemak ekan. Shunaqa. Like bosib ko'rasizlar, kelaveringlar mehmonlar.